1 gramm go'shtsiz kotlet. Bunaqa kotletni aniq yeb ko'rmagansiz. Qani, ketdik. Bismillah deb овсянка ga qaynoq suv quyib, 15 minutga ivitib qo'yamiz. Овсянка tayyor bo'lguncha kartoshka, piyoz, чеснок ni artib, qirg'ichdan chiqarib tayyorlab qo'yamiz. 15 minutdan keyin piyoz, kartoshka, чеснок, tuz, murch solib aralashtiramiz. 10 minutga olib qo'yamiz bir chetga. 10 minutdan keyin qo'llarimizni sovuq suvda suvlab, kotletlarimizga forma berib olamiz. Сковородка ga yog' solib, qizdirib qo'yamiz. Keyin kotletlarimizni ikki tomonni qizartirib, qovurib olamiz. Judayam mazali va foydali, parhezdagilarga ham to'g'ri keladigan kotletlarimiz tayyor. Siz ham albatta tayyorlab ko'ring. Oila a'zolaringizga albatta yoqadi. Retsept yoqqan bo'lsa, yurakchani bosib qo'ying.